Assalomu alaykum. Bugun biz Darakchi.uz saytining yangi loyihasi Dangal gap deb nomlanadigan podkastni birinchi sonini sizlarga havola qilyapmiz. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligining matbuot kotibi Ortiqxo'ja Norov va Migrant.uz saytining asoschisi Botir Shermuhammadni taklif qilganmiz. Va albatta xalqimiz tomonidan beriladigan dolzarb savollarga ushbu ko'rsatuvda javob topamiz deb umid qilamiz. Mana o'zimni nomimdan beriladigan birinchi savol bu juda ham bugungi kundagi dolzarb bo'lgan korrupsiya mavzusidagi savol. Chunki biz bilamizki, 2018-yilda juda ham katta shov-shuvlarga sabab bo'lgan aynan sizni sohangizni vakillarini, rahbarlarini jazolangani, qamoqqa olinganlari haqida ko'p xabarlar tarqagan edi. Bugungi kunda o'sha yangi O'zbekiston tamoyillariga asoslanib vaziyat o'zgardimi? Avvalambor assalomu alaykum. To'g'ri aytyapsiz. Barcha tizimda shaffoflik bo'lishi kerak, korrupsiya bo'lishi kerak emas. Siz gapirgan o'sha davrlar 2018-yilda men idorada ishlamaganman. O'shaning uchun mendagi ma'lumotlar ham xuddi jamoatchilikda qanday umumiy ma'lumotlar bo'lsa, deyarli shunaqa ma'lumotlar. E'tirozim bor. Aslida biror bir lavozimga borishdan oldin sizgacha bo'lgan muammolarni siz o'zingizni zimmangizga olishingiz kerak yoki bo'lmasam bu haqda ma'lumot berishingiz kerak. To'g'ri aytyapsiz. Men xabarim yo'q deyishingiz. To'g'ri aytyapsiz. Bilasizmi, bu men o tashkilotni asosiy katta rahbari emasman. Men yerda o'zimni belgilangan vazifa va majburiyatim bor. Men axborot siyosatiga, axborot xizmatiga javobgar odamman. O paytdagi endi bu to'g'ri aytyapsiz. Bu tergov idoralari bilan bog'liq, huquq tartibot idoralari bilan bog'liq, menimcha o savollarga javob berish to'g'riroq bo'ladi. Men savolingizga javob bermoqchiman. Umuman korrupsiya tizimi qanaqa? Tashkilotda tizimda korrupsiya bo'lmasligi uchun birinchi o'rinda tizimni yaxshilash kerak bo'ladi. Barcha jarayonlarda inson omilini kamaytirish kerak bo'ladi. Bizning tashkilot nima qiladi? Migratsiya agentligi xorijda hamkorlarni topadi, gaplashadi. Agar ular bilan kelishuvlar imzolaydi, haqiqatda ham ular taklif qilayotgan o'sha vakansiyalar, bo'sh ish o'rinlari deylik bizning fuqarolarimizning manfaatiga mos kelsa, ular taklif qilayotgan oylik maoshlari bizni fuqarolarimizni qoniqtirsa, ijtimoiy himoyasi, yashash, ish sharoitlari umuman olganda bizga ma'qul keladigan bo'lsa, demak biz u vakansiya haqida e'lon beramiz, ochiq e'lon. Hozir qanday? Xuddi shunday. Butun respublika bo'yicha O'zbekiston fuqarolari xohlagan joyda u tanlovda ishtirok etishi imkoniyatini biz yaratib berishimiz kerak. Va shunday ham hozir. Ikkinchidan, o'sha fuqarolarni tanlash. Hozirgi vaziyat qanday deyapsiz? Men sizga javob berishga harakat qilyapman. Fuqarolarni tanlash. Deylik, e'lon berildi. Unda yosh talabi bo'lishi mumkin, malaka talabi bo'lishi mumkin, ayol, erkak yoki ma'lumot, kasb talabi bo'lishi mumkin va hokazo va hokazo. Deylik, 2000 ta odam o'sha vakansiya bo'yicha qiziqish bildirgan bo'lsa, endi mana shu 2000 ta odam ro'yxatdan o'tadi. Ro'yxatdan o'tgan insonlar shu chaqiriladi suhbatga. Unda migratsiya agentligini xodimlari emas, o'sha ish beruvchining vakillari kelyapti hozir. Xorijdan kelyapti. Bu Rossiya bo'lsin, bu Koreya bo'lsin, bu Buyuk Britaniya bo'lsin, farqi yo'q, qaysi davlatda. Endi hattoki bu jarayon aslida ancha oldinroq boshlandi. Hattoki bu pandemiya paytlarida kela olmasa, o'sha onlayn suhbatlar ham tashkil qilindi. Hozir aksariyat kelyapti, chunki u tadbirkorlar. Ular har bir ishchi uchun vaqt sarflaydi, har bir ishchi uchun ular pul sarflaydi. O'shaning uchun tavakkal hali birga bo'lar. Shu arzisa, arzimasa deb olib ketmaydi ular. Har bir nomzod uchun kurashadi, vaqtini sarflaydi va saralab olib ketadi. Deylik, mana 2000 ta nomzodning ichidan 500 tasi yoki 1000 tasini tanlab oladi. O'zlari tanlab oladi, ro'yxatni bizga beradi. Mana shu 1000 ta odam tanlab oldi va misol uchun ko'p davlatlarda o'zlarini platformalarida ham o'sha insonlarni ism familiyasi e'lon qilinadi va bizning platformamizda biz e'lon qilamiz. Va shundan keyin ularni ketish bilan bog'liq jarayonlari amalga oshiriladi. Avia chipta olinishi mumkin, ketishdan oldin boshqa bir adaptatsiya bir tadbirlari o'tkazilishi mumkin, undan keyin ketadi. Umuman mexanizmini ko'ryapsizmi? Deyarli shaffof. Bugungi kunda mana yuqori rivojlangan davlatlar, Koreya jumladan va boshqa davlatlarda mehnatga talab juda katta. Chunki bizni baxtimizga yoshlarimiz ko'p. Ularda aksincha, Yaponiyada ishchimga qaraganda 70% ozi aholi qarigan. Xitoyda ham uchu jarayon ketmoqda va ularga albatta yosh mehnatkash insonlar kerak va albatta u yerda ishlagandan keyin katta daromad qilib uyiga qaytadi. Lekin hozirgi paytda ham afsuski ba'zi bir kam daromad beradigan va migrantlarning haq-huquqlari juda ham chiroyli tarzda ijro etilmaydigan davlatlarga migratsiya kuchli va o'ziga xos bir tizimli tartibda ishlab chiqarilmagan.
Maşiniga o'tirishadi, borishadi, o'sha yerga borib turib, tartib tamoyillarini bilmagan holatda ish axtara boshlashadi. Mana siz nima deysiz, mutaxassissiz, bu ko'proq muloqot qilasiz migrantlar bilan, bizning vatandoshlarimiz bilan. Albatta kamchiliklar bor. Ya'ni bizda meni fikrimcha ko'p holatlarda mana shu tashkillashtirishda muammo ko'p bo'ladi. Mana shu imtihon bo'lsin yoki boshqa bo'lsin, har qanday jarayonda tashkiliy jihatdan kamchiliklar bo'ladi. Va shundan odamlar ba'zi tushunmasdan, ba'zi tushunib ham norozi bo'lishadi. Mana o'tirib mana shu deylik, odamlar bir joyga yig'ilib, yaqinda Buyuk Britaniyaga bo'lgan nimaga bordik, reportaj qilib keldik. Shu yerda odamlar so'rayaptiki, biz uzoqdan keldik, Andijondan keldik, viloyatdan keldik, boshqa keldik. Shuni viloyatda qilsa bo'lmasmi degan savol bo'ldi. Misol uchun, Toshkent kelib, bir kun Toshkentda qayerda yashashga to'g'ri keldi. Joy o'zlar kimdir mashinada yashab qolgan, boshqa qilgan. Bu ham teng imkoniyat yaratilmaganligini bil belgisi, to'g'rimi? Shunaqa narsalar bo'lgan. Umuman tashqarida mana ko'p ba'zi bo'lib qoladi, noroziliklar, ya'ni o'sha ro'yxatdan o'tish jarayonida qaysidir bazalar ishlamay qoladi. Birdaniga ko'pchilik o'sha ariza topshirgan paytda yo tizim ishlamay qoladi, tizim bo'y bo'ladi, boshqa bo'ladi va bu narsa vatandoshlarimizda har xil shubhalar paydo bo'lish sabab bo'ladi. Shunga o'xshagan. Ya'ni iloji boricha siz aytgandek, mana shunaqangi platformalarni yaxshi ishlaydigan, yaxshi bir sifatli qilib ishlab chiqarish kerak. Odamlarga tushunarli bo'lishi kerak, sodda bo'lishi kerak. Chunki odatda tushunishimiz kerakki, mana shu ishga bormoqchi bo'lganlar sodda insonlarda. Ya'ni bunda ham murakkab qilmaslik kerak. Iloji boricha odamlarga tushunarli sodda tizim bo'lsa, odamlar tushunib, imkon boricha o'zlari shaxsan kirib, ro'yxatdan o'tish imkon bo'lsa, o'zi qilish kerak. O'zlari biror bir hujjatlarni topshirish imkoni bo'lsa, o'zlariga qo'yib berish kerak. Shunda ko'proq savol kamayadi-da. Aytmoqchimanki, bu yerda yillar davomida migratsiya agentligi bilan shu munosabatda shunaqangi korrupsion holatlar ko'p bo'lgan. Odamlarda shunaqangi ta'sirot, stereotip paydo bo'lgan. Endi bu narsani bekor qilish juda ham qiyin. Misol uchun tizim hozir shaffof ishlayap turganki, halol ishlayap turgan bo'lishi mumkin, lekin odamlarda ishonch masalasi. Men yaqin Andijonga borib keldim. Biz qarindoshlarimiz bor shu Koreyaga borgan, boshqa borgan. Ular ilgari 4 yil, 5 yil oldingi fikrlari bilan bu yerda katta korrupsiya bor deyapti. Men aytdimki, kechirasizlar. Xo'p, yaxshi, ilgari bo'lgandir. Hozirgi kunda koreys tilini bilgan odam o'zi o'ta oladimi desam, uzoq o'ylanishdan boshlab oxirif ne fikriga kelishdiki, o'tsa bo'ladi. Ya'ni hech qanaqangi bitta korrupsiya yo'q degan narsa ish, lekin ikkinchi tomonda viloyatlarda shunaqangi alohida bir shaxslar bor ekan. Doimiy ravishda mana shu vositachilik bilan shug'ullanar ekan. Ya'ni kimlarnidir imtihonlarni o'tkazib qo'yish, yordam berish, shunga o'xshagan ishlar bilan shug'ullanadigan o'sha o'rtakashlar. Ha, o'rta o'sha hududda mashhur bo'lgan, yaxshi daromad oladigan odamlar bor ekan. Daromad qayerdan olishi ma'lum. Ma'lum. Ya'ni bular bilan tizimli kurashish kerak. Kurashlayotib turgan holatlar ham bor, lekin hali ham shunaqa insonlar bor. Ya'ni bu yerda shunaqa narsaki, talab juda ham katta. Ya'ni o'sha kvota kam. Talab juda ham katta va bu yerda talabdan kelib chiqib, mana shu talabni qondirishga bo'lgan takliflar paydo bo'ladi. Shunaqangi nopok insonlar paydo bo'ladi. Va bir narsa muammo borki, men o'sha suhbatda ham shunaqa keldikki, aksariyat vatandoshlarimiz tilni bilmaydi. Ya'ni shu 90% dan ortig'i tilni bilmaydi. Tilni bilmasligini bilib turib, demak, qandaydir qing'ir yo'llar bilan, noqonuniy yo'llar bilan borishga, imtihondan o'tishga harakat qiladi. Va bu yerda kimdir shunaqangi firibgarga to'g'ri keladi. Kimdir haqiqatdan o'zini ishini bitiradi, boshqalar shunaqa holatlar bor. Ya'ni bir tomondan o'sha til bilan bog'liq muammo juda ham dolzarb. Shuni ham hisobga olish kerak. Endi bu yerda mana siz aytganingizni bir tasdiqlaydigan jihatim bor. Aslida korrupsiya bilan byurokratiya aka-uka hisoblanadi. Qayerda byurokratiya o'sha sansanorlik ko'p bo'lsa, o'sha yerda korrupsiyaga keng imkoniyatlar yaratiladi. Shuning uchun ana shu siz aytayotgan o'sha tizimni qo'lingizda ushlab turgan tizimlarni ochiqroq qilib, o'sha har bir fuqaroni borishga intilayotgan insonga imkoniyat yaratib, ochiqlab, ularni o'zini o'sha hujjatlarni to'ldirish yaxshi emasmi? Sizlarda ham ish kamayadi, korrupsiya oldini oladi va bilasizmi, mana Botirjon aka ham hozir bir fikr aytdilar, shu osonlashtirishda. Uni u narsani hamma biladi, osonlashtirish kerakligini biladi. Endi bu yerda haligi xorijda ishlamoqchi bo'lgan insonlar, Botirjon aka aytayapti, sodda insonlar, ular uchun juda oddiy bo'lish kerak. Endi bu masalaning bir tomoni. Masalaning ikkinchi tomoni bor, ish beruvchining talabi degan narsa bordi. Misol uchun Angliya ish beruvchisi aytayaptiki, "Banda har bir fuqaroni elektron pochtasi bo'lsin", deyapti. Har bir fuqaroni. Yana albatta gmail.com'da ochilgan elektron pochtasi. Mana endi sodda odamga ayting siz, "Sanda gmail.com'da
elektron pochta bo'lish kerak. Chunki nima uchun? Haliki bu ham shu korrupsiyaga bormasligi uchun. Chunki ish beruvchini tanlasa, kimlardir orqali xabar berbasdan shaxsan o'ziga, bevosita o'ziga, o'sha sen imtihondan o'tding, o'tmading, natijang mana bunaqa, yoki falon paytda senga viza beriladi, falon paytda sen ishga kelishing kerak degan har xil xabarlarni berish uchun shunaqa talablar ham bor-da bu yerda. Umuman olganda yosh talabi bor. Misol uchun oddiy zagran pasport. Zagran pasportni o'sha ro'yxatdan o'tish yuklash kerak bo'ladi. Uni misol uchun megabaytiga talablar bor. Megabayt ko'p bo'lsa, chunki minglab odamlarning zagran pasporti ko'p megabayt joy deganlamasligi uchun misol uchun unga qanchadir kilobaytdan yuqori bo'lish kerak emas. Bu sizlar tizimlar talabimi? Ha, yo'q, bu ish beruvchilarning talabi. Chunki u ko'payib ketsa, uni baza ko'tara olmay qolishi mumkin-da. Rasmni, oddiy rasmga bo'lgan talab. Ko'ryapsizmi? Bunda qaraganda har kuni qilib yurgan odam uchun bu soddadir, lekin hali birinchi marta deylik bir O'zbekistonda olis bir qishloqdan xorijda ishlamoqchi, lekin u elektron pochta nimaligini o'rgatish uchun yoki oddiy zagran pasportni skaner qilib uni o'sha megabaytlarini to'g'rilash uchun yoki rasmni to'g'rilash uchun bu albatta vaqt kerak bo'ladigan narsa. Lekin biz harakat qilayotgan narsa kerak bo'lsa shu fuqaroning yonida o'tirib yordam berish, ma'lumotlarni kiritishga. Bu ham har bir vaqt oladi, bilasizmi? Oddiy mana Angliya bo'yicha tanlovlar bo'ladi. Bunda bir anketasini ochib ko'ring. U ish beruvchining ham talabi emas, bu Angliya hukumatining talabi. Demak, chet eldan Angliyaga xorijiy fuqaro keladigan bo'lsa, albatta mana shu ma'lumotlarni taqdim qilish kerak bo'ladi. Mana hozir siz ko'p ta'kidlayotgan masalalar, hozirgi paytda vaziyat ijobiy tomonga o'zgardi demoqchisiz, to'g'rimi? Ijobiy tomonga o'zgardi. Bu ko'p jihatlarga bog'liq va o'zgarishda davom etyapti. Birinchidan, to'g'ri aytyapsiz, ko'p omillarga bog'liq. Bizda siz boshingizda aytdingiz, demografik o'sish katta. Har yili mehnat bozoriga 700 ming odam kirib kelyapti. Bu juda katta tendensiya va xorijiy davlatlar, xohlaganda oling, iqtisodiy rivojlangan Osiyo davlatlarini oling yoki Yevropa davlatlarini oling, hammasida demografik muammo. Bu o'zi paradoks, o'zi aslida hayot darajasi qanchalik yuqori bo'lsa, shunchalik kam farzand ko'rishar ekan. Bu juda qiziqarli bo'ldi. Odamlar band, bilmayman endi. Aksincha, qanchalik darajada rivojlanish past bo'lgan davlatlarda shunchalik bir ser farzand bo'lar ekan. To'g'ri aytyapsiz, o'zi monopoliya yo'q degan ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'p savollar bo'ladi. Men o'ylaymanki, yo'q hozir. Chunki 2018-yilda bu o'sha tadbirkorlik subyektlariga bu vakolat berildi, shug'ullanyapti. O'rtada to'g'ri juda ko'p voqealar bo'ldi, firibgarlik holatlari bo'ldi. Agar adashmayotgan bo'lsam, bir 11 dan ko'proq tashkilotga nisbatan jinoiy ish ochildi, ko'plari qamaldi. Hattoki bitta tashkilot, bitta o'sha xususiy bandlik agentliklarini odamlarga, aholiga yetkazgan zarari 20 milliard so'mdan ko'proq. Bittasini men eslayman. Va bu qonun qayta tahrir qilindi va hozir deb adashmasam 15 tacha xususiy bandlik agentligi litsenziyasiga ega. Demak, O'zbekistonda migratsiya agentligidan tashqari yana 15 ta, 15 ga yaqin xususiy bandlik agentligi imkoniyati bor shug'ullanishga. Qiziq jihati, mana litsenziyaga ega deyapsiz, to'g'rimi? Lekin jazolandi, 20 milliarddan oshiq xalqimizning pulini yeb ichib yubordi. Bu yerda litsenziya berishni o'zida nahotki o'shani imkoniyatlarini qanaqadir talab tamoyillar shu hodisani oldini oladigan holatda berilmayapti. Bu yerda ham bir mavhum nima deysiz? Men maylimi bir fikrim bildirsam, juda qiziq savol beryapsiz. Bu narsa juda ko'p o'ylaganman. Fuqarolar bu savollarni juda ko'p bergan. O'sha aldangan, jabrlangan fuqarolar shu litsenziya beradigan tashkilot shuni o'ylamaganmi, o'rganmaganmi? Endi qarang. Umuman o'zi bir jamiyatda, bir dunyoda bir shunaqa bir mexanizm bormi? Siz bir insonni kafolatlab qo'liga hujjat berasizda, shu narsani qilmaysizda. Endi qarang, oddiy haydovchilik guvohnomasini beradi. Men shuni misol keltirmoqchiman. Haydovchilik guvohnomasini beradi. U haydovchilik guvohnomasini beradigan idora u haydovchiga mast holatda mashina boshqarmasligi yoki yo'l harakatini umuman buzmasligini kafolat beradimi? Xuddi shunaqa narsa. Lekin o'sha to'g'ri olayotgan davrda hozir ayniqsa imtihonlar juda talab katta. Bir marta, ikki marta, necha marta imtihon topshiryapti? Chunki o'sha sohani yaxshi bilishi majburiyat yuklanyapti. Bir narsani biling. Men endi hozir to'g'ri, bu xususiy bandlik agentliklari tashqi mehnat migratsiyasi agentligiga bo'ysunmaydi. Biz oldimizda bular hisobdor emas. Bizga hisobotlarini yoki bermaydi yoki ro'yxatdan o'tmaydi, litsenziya olmaydi. Bu bevosita biz shu vazirligimiz tomonidan bularga litsenziya beriladi. O'shaning uchun men hozir chiqiroq kira olmayman, lekin mexanizmini
Ben yaxshi bilaman. Bu yerda boshqa bir muammolar bor xorijga. Hozir agar ijtimoiy tarmoqqa kirsangiz, xohlagan, misol uchun O'zbekistondan Angliyaga ishga boraman, Kanadaga ishga boraman desangiz, sizga o'nlab, yuzlab e'lonlar chiqarib beradi. Bu e'lonlar undan ham xavfliroq. Bular hech qanaqa, hattoki bu e'lonlarni ko'pi chet davlatdan ijtimoiy tarmoqlar orqali boshqariladi. Ular O'zbekistonda hech qanaqa ofisi yoki rasmiy idorasi yo'q. Misol uchun messenjerlar orqali siz shaxsiy ma'lumotlarni yuborasiz. Yaqinda bir guvoh bo'ldik. Kanadaga go'yoki sizga anketa ma'lumotlarini to'ldirib berish xizmati. Sizning ma'lumotlaringiz asosida anketa ma'lumotlarini to'ldirib beradi va go'yoki Toshkentdagi Kanada elchixonasiga suhbatga sizni kunini belgilab beradi. Va undan keyin siz go'yoki ishonch hosil qilasiz, unga pullarni o'tkazasiz bank hisob raqamiga va Toshkentda Kanadaning elchixonasini manzilini izlab topolmaganingizdan keyin siz aldanganingizni tushunib qolasiz. Konsalting agentliklari bor. Bular hech qanaqa vakolatga ega emas bunaqa, lekin bular mana shunaqa xizmatlarni go'yoki ko'rsatib odamlarni qarang, shu axborot maydonida yutqizishingizning sababi nima? Men yutqizyapmiz deb o'ylamayman. Biz yutyapmiz. Sababi nima uchun aytayapman bu narsani? Misol uchun 3 yil, 2 yil oldin bu aldanganlar inson soni ko'p edi. Minglab odamlar aldangan. Hozir kamaygan. Pasayib bormoqda. Shundan ham bilsa bo'layaptiki, demak, bizni shu targ'ibot ishlarimiz, odamlarga tushuntirishimiz, mana bu to'g'ri yo'l, mana bu noto'g'ri yo'l, haligi nolegal migratsiyaning oqibatlari, aldanib qolishlari hammasi menimcha natijasini beryapti qaysir ma'noda. Bizda ham endi mana migrantlarimizni soni rasman bizda shu 2 milliondan ko'proq shunaqa butun dunyo bo'yicha bu O'zbekistonda borib o'sha davlatlarda vaqtincha mehnat. Aslida lekin 2 barobar ko'p. Yo'q, endi u shunaqa mishmishi gap bor, mishmishi gap bor. Misol uchun haligi qonuniy, noqonuniy degan gaplar ham bor. Xotirjon aka huquqiy tomonidan uni yaxshi biladi. Agar u deylik qarindoshi, mahalladoshi chaqirib o'zi ketgan bo'lsa ham, o'sha davlatni chegarasini buzmagan bo'lsa, borib bir hujjat bilan, shartnoma bilan ishlayotgan bo'lsa, u qonuniy migrant, noqonuniy emas. Faqat norasmiy yo'l bilan o'zi mustaqil ketgandi. Aslida haligi hamma bizda katta ehtimol bilan shunaqa bir statistika yuritiladi. Deylik O'zbekiston fuqarosi xorijga ketdi. 3 oygacha u O'zbekistonga qaytmadi. Demak, katta ehtimol bilan u xorijda mehnat migratsiyasi. Agar sayohatga borsa, davolanishga borsa, u qaytardi. Ko'pchiligi shunaqa. O'shaning uchun shu raqam yuradi. Endi kichkina raqam emas bu. 2 milliondan ko'proq odam bilan shug'ullanish uchun albatta bitta tashkilotni menimcha imkoniyati kamlik qiladi. Buning uchun butun tizim hokimiyatlar o'zini vazifasini bajarish kerak, quyi tizimda mahallalar o'zini vazifasini bajarish kerak. Deylik, huquq tartibot idoralarini o'zini vakolatlari, vazifalari bor. Filippin, Bangladesh kabi davlatlardan migrantlar butun dunyoni egallayapti. Oddigina Dubayga boradigan bo'lsangiz, u yerda ko'proq hindistonlik, pokistonlik o'zini xalqiga qaraganda migrantlarning soni ko'p. Shuning uchun o'sha yerlardagi joylarni o'ziga xos raqobatda boshqa davlatlarga qaraganda biz yutib o'sha yerda bizani vatandoshlarimiz yaxshi mehnat qilishiga imkoniyatlar bormi? Tashkil qilishga. Albatta bor. Biz hozir siz mana shu xorijdagi bo'sh ish o'rinlarini o'rganyapsizlar. O'rganiladi. Bizga kelishuvlar imzolanadi. Masalan, hozir bir 100 mingdan ortiqroq biz talabnomalar olgan bo'lsak, aslida undan ham ko'p u. Misol uchun Germaniya mehnat bozori millionlab xorijiy ishchi kuchiga ehtiyoj bor. Millionlab. Biz hali 100 ming haqida gapiryapmiz. Lekin bu xohlagan odamni misol uchun Germaniyaga chaqirish degani emas bu. Uni har bir ish beruvchini o'zini talabi, yosh talabi, jins talabi, ma'lumoti, imkoniyati va hokazo bor. Aslida bu narsa ko'p. Bu bo'yicha ishlanyapti. Ikkinchi masala, bizni bir xursand qiladigan narsa, balki ishonmasligi ham mumkin, lekin migrantlar soni bizda kamayapti. 5-6 yil oldin 2 million 700 bo'lgan bizda. Hozir 2 million 100, 2 million 200 endi bu mavsumga qarab o'zgaradigan, lekin ancha muncha chunki bizda ham sir emas, oliylar oshayapti, qurilish ishlari ancha ko'payib qolganligi sababli, misol uchun qaytib kelgan migrantlarning ba'zi bir qismi qaytmayapti. Endi 3-chi masala bor, bizdagi insonlar hozir aytayapsiz, o'sha Filippin haqida gapiryapsiz, Bangladesh haqida gapiryapsiz. Ular ishlagan sharoitda, ular ishlagan oylikka bizga ishlamaydi. Unga rozi bo'lmaydi. Bizga normal sharoit kerak, normal ish haqi kerak, oilasini haligi boqadigan, O'zbekistondan yaxshiroq, misol uchun oylik maosh oladigan ish kerak bo'ladi. O'shaning uchun biz mana yo'naltiryapmiz hozir. Oldin misol uchun 2021 yilda Angliyaga adashmasam 100 ga yaqin fuqaro ketgan. 2023 yil o'tgan yilda 2000 fuqaro ketdi.
Bugün 2024-yilda bu bir 7000 dinamikani ko'ryapsizmi? Hozir boshqa davlatlarga ham xuddi shunaqa aytishim mumkin sizga. Raqobatdoshlikda ulardagi arzon ish kuchini hisobiga biz ozgina yutqizdamiz demoqchisizmi? Yo'q, biz harakat qilyapmiz. Bizda dinamika yaxshi ketyapti. Biz faqat borib ishlashga rozi bo'ladigan mablag'iga biznikilar borib ishlamaydi. Ha, biz bo'lsak kiyroq boshlaganmiz. Ular bizda ancha oldinroq boshlangan, o'shaning uchun ularni bozorini ular oldinroq borgan. Bizniki rivojlangan davlatlarga, bizniki borgan, o'zlari tarqoq holda borgandi, mustaqil borgan. Endi raqobatdoshlik bag'risida meni bir chiroyli bir asosim bor. Bu yerda faqatgina raqamlar bilan emas, sifat bilan yutish mumkin. Bozor iqtisodiyotida xuddi shu qoida bo'ladi. Ya'ni agarda biz o'sha migrantlarimizni bilim darajasi, bu yerda diplom haqida ham gap ketmayapti. Mutaxassislik darajasida yuqori sifatli migrantlarimizni yo'naltiradigan bo'lsak, o'sha raqobat maydonida biz yutib chiqamiz. Aslida qarang, qanday bo'ladi? Bizga o'zi targ'ibotni, reklamani o'zi ham kerak yo'q. Misol uchun, bizda 10 ta qaysidir yurtdoshimiz Koreyaga bordi, 10 ta yurtdoshimiz Angliyaga bordi. Mana shu 10 ta yurtdoshimiz ishlatgan ish beruvchi yana O'zbekistondan shularga qarab, yana O'zbekistondan ishchi chaqiraman yoki chaqirmayman degan qaror qabul qiladi. Ularda siz aytayotgan ishining sifatiga, ishga munosabatiga, o'zini tutishiga va hokazo tomonlarga qarab. Ertaga u misol uchun xohlamasa uni majburlab ham boshqa odam jo'nata olmaysiz. Boshqa imkoniyat bor. Mana oliy ta'limda hozirgi paytda ko'plab bitiruvchilarimiz bor. Kechagi bir so'rovnomada 95% ertaga qayerga borib ishlash haqida aniq ma'lumotga ega emas. Endi u oliy ma'lumot musaqat o'zimizga ham kerak ular. To'g'ri, hammasi ketib qolsa. Ketib qolish haqida gapirmayotganim yo'q. Ular qayerda aniq ishlash joyi tayin emas, lekin siz tomoningizdan hurmatli oliy ta'lim muassasalari rahbarlari bizda Yaponiyaga shunaqa imkoniyat mavjud. Shuni nazarda tutinglar degan bir ma'lumot berib turib, shu kommunikatsiya qilish imkoniyatlari biz o'tgan 2023-yilda Toshkentdagi deyarli ko'plab oliy o'quv yurtlariga shaxsan borganmiz. Borib, talabalar bilan uchrashib, ayniqsa bitiruvchi bosqich talabalari bilan uchrashib, shunaqa vakansiyalar borligi, bu hammasi qora ishmasligi, bu shunaqa borib, misol uchun mutaxassislar borib ishlaydigan, yaxshi oylik maoshi, ertaga misol uchun oila a'zolarini chaqirish imkoniyati va hokazolar bo'yicha ma'lumotlar berganmiz. Bor. Sharqshunoslikka, Jahon tillari universitetiga, diplomatiya universitetiga, men ko'plarni sanashim mumkin. Bilasizmi, targ'ibot albatta borib uchrashingiz yaxshi, bu yaxshi, lekin boshqa tomoni bor, biz 21-chi asrda yashayapmiz. Buni tizimli tarzda elektron ma'lumotlar almashish tariqasida ishga soladigan bo'lsangiz, bu meva beradi. Yoki bo'lmasam borib borildi deb. Yo'q, bu faqat shunchaki xo'ja ko'rsinga emas, bu narsa tizim bor va umuman axborot almashuvi bor, ko'pchilik xabari ham bor. Biz ketayotgan hozir ishchilarimiz orasida shu oliy o'quv yurtlarini bitiruvchilar ham bor. Oliy o'quv yurtini bitirib, vaqtincha ishsiz bo'lib yurgan insonlar ham bor. Bu statistikada bor. Yaqinda xursand qiladigan bir xabar, o'tgan yili yoz oylarida Yaponiyaga qurilish sohasiga e'tibor bering. Qurilish sohasiga bir samarqandlik yigit ishga ketgan edi. Borib, qurilishda ishlayotgan yigit chet elliklar o'rtasida bir tanlov bo'layotganini eshitib qolgan. Eshitgansiz, to'g'rimi? Yaqinda bir 10 kun oldin bo'ldi. Bu tanlov ham yapon tili bo'yicha notiqlik san'ati bo'yicha tanlov. Shu hujjatlarni topshirib qiziqqan, shunchaki o'zi hech kim ixtiyoriy qatnashgan. Mana shu tanlovda u maxsus savrini qo'lga kiritayapti. Ko'ryapsizmi? Hali sifat haqida. Shunaqa kadrlarimiz bor. Mana shu insonlarga qarab ertaga misol uchun boshqa o'sha yapon ish beruvchilari yana O'zbekistonni ishchilarni chaqirish haqida qaror qabul qiladi. O'tgan yili ham bir voqea bo'lgan misol uchun Koreyada. Ko'chadan o'tayotgan o'zimiz adashmasam qibraylik hamyurtimiz yong'in bo'lgan kafeda shu atrofda yashaydigan ketayotgan bo'lgan, kuchli portlash bo'lgan. Shunga kirib bir qariya er-xotinni o'sha kafening egasini shu yong'indan qutqarib olib chiqib ketgan. Qancha shov-shuv bo'ldi o'sha Koreyada. Qanchalik ommaviy axborot vositalari ko'rsatyapti. Demak, bizning fuqarolarimiz ustunlik tomonlari ko'p. Biz kelajagimiz haqida misol uchun yaxshi prognoz qilishimiz mumkin. Migratsiya bo'yicha. Endi yana bitta juda ham ko'pchilik qiziqadigan mavzu bor. Amerika sehrli diyor deymiz.
o'sha Amerika Qo'shma Shtatlariga ishlashga intilayotgan, hattoki mana ko'p shovshuvlarga sabab bo'lgan Meksika orqali qanaqadir jinoyatchilarning qo'liga tushgan, timsohlarga yem bo'lgan holatlar ham mavjud. Intilishayapti o'sha yerda ishlab, pul topib, hayotini bir yo'lga qo'yish uchun. Lekin bu imkoniyatlar darajasida qanaqa bir kelishuvlar yoki qanaqadir harakatlar bo'lyapti. Chunki men bir masalan aniq bilaman, Amerika Qo'shma Shtatlari hech qanaqa hujjatsiz borib qolganlarga panja ostida qarar ekan. Chunki ularga ularni talab tamoyillari bo'yicha rasman borgan insonlarga soatiga hisoblanadi oylik. Soatiga qanaqadir summadan past berishga haqqi yo'q ekan ish beruvchini. Endi arzon ish kuchini ta'minlash uchun shunaqa borganlarni ish bilan ta'minlashadi. Buni o'sha davlat darajasida qanaqadir kelishuvga kelinsa degan bo'lsa, O'zbekistondagi o'sha mehnatga boradigan insonlar qonuniy va Amerika Qo'shma Shtatlarining qonunini buzmagan holatda yo'lga borishi mumkin va kerak bo'lsa o'sha Rossiyada mehnatkashlarimiz Amerikaga borib ishlashlari mumkin. Endi Amerika Qo'shma Shtatlarida men ochiqlab aytishim kerak, hozirgi paytda biror bir ish beruvchi bilan aniq va kelishuvlarimiz yo'q. Lekin bu degani bunaqa kelishuv bo'lmaydi degani emas, chunki tashqi mehnat migratsiyasi agentligini vakolatda qaysir davlatlar bilan chegaralanmagan, dunyoni xohlagan davlati bilan biz aloqa qilishimiz mumkin. Lekin Amerika Qo'shma Shtatlari hozir yo'qdir, lekin shu darajadagi davlatlar bor. Masalan, uchun Germaniya iqtisodiyoti baqvat bo'lgan, kuchli bo'lgan davlatlar. Fransiya, Buyuk Britaniya bilan ishlayapmiz. Masalan, Buyuk Britaniyaga faqat mavsumiy vaqtincha ishlay ketayotgan bo'lsa, endi biz uzoq muddatli shartnomani yaqin yo'lga qo'ydik tibbiyot sohasiga. Keyinchalik boshqa yo'nalishlar ochiladi. Mana yaqin kunlarda yana bir eksklyuziv yangilik Kanadaga kelishuvlar oxiriga yetgan. Aniq talablari bo'yicha qo'shimcha ma'lumotlar e'lon qilish rejalashtiryapmiz. Demak, Kanada ham dunyoda eng jozibador bo'lgan, iqtisodiyot rivojlangan davlatlardan biri. Mana shu davlatlarga biz fuqarolarimizni ishga jalb qilishni rejalashtiryapmiz. Mana bilasizmi, hozirgi paytdagi dunyoda bo'layotgan siyosiy jarayonlar juda ham o'ziga xos bo'lyapti. Bilamiz, o'sha Rossiya bilan Ukraina orasidagi bo'layotgan jarayonlar bu albatta Rossiyaning ichidagi muhitga ham o'ziga ta'sir qilyapti. Bu ta'sirlardan biri O'zbekistondan borib ishlayotgan vatandoshlarimizni hujjati borligiga qaramasdan, yo'qligiga qaramasdan hammasini mashinaga bosib, ularni hujjatlarini tekshirib, izolyatsiya qilish holatlari ham mavjud. Lekin mana sizni tashkilotingiz tomonidan aynan bu boradagi amaliy ishlar qay darajada olib borilyapti? Rossiyada bizning fuqarolarimiz soni ko'p bo'lsin. Hozir bir 2 milliondan ko'proq mehnat migranti bo'lsa, o'zbekistonlik hammasi, yarmidan ko'prog'i bu Rossiya ulushiga to'g'ri keladi. Biz siz aytayotgan o'sha ijtimoiy tarmoqdagi bir ko'ngilni xira qiladigan, bir gohida odamni g'azabini keltiradigan, bir oriyatiga, g'ururiga tegadigan holatlarni haqiqatan ko'ramiz. Shunday holatlar bo'lgan, boshqa bo'lgan. Lekin biz ko'plarni imkon qadar o'sha oxirigacha borib o'rganishga harakat qilamiz. U yerda nafaqat bizning fuqarolarimiz, qo'shni davlatlar fuqarolari ham bo'lgan holatlar bo'lgan, yoki umuman bizning fuqarolarimiz bo'lmagan holatlar ham bo'lgan. Umuman olganda bugungi kunda o'sha chet elda, ayniqsa Rossiyada fuqarolarimiz qanday muammolar bilan duch kelyapti. Endi bu muammolar sabablari bor. Birinchi Botirjon aka aytdiki, tilni bilmaydi. Tilni bilgan nisbatan yaxshiroq yashaydi, yaxshiroq ishda ishlaydi. Ildizi sabablari shunaqada. Ikkinchi o'rinda o'sha tilni bilmagandan keyin misol uchun hujjat qilolmaydi ko'plari. Qisa bir soxta hujjatlar qilish mumkin. Umuman voz kechib, ongli ravishda shu hujjatsiz ishlab yurgan fuqarolar ham ko'p. Va mana shu narsalar keyingi muammolarni keltirib chiqaradi. Endi bu misol uchun bir ish beruvchi bilan gaplashsa, kelishsa, u tabiiyki norasmiy ishga jalb qilinadi. Ozaki va'da berish mumkin, qanchadir 50 ming rubl pul beraman deb. Ertaga bermasa-chi? Qanday himoya qilish mumkin uni? Mutlaqo pul bermagan holatlari ham bor. Bo'lishi mumkin-ku. Misol uchun noinsof o'rtada turib olib borib, xuddi shunaqa oldindan olgan holatlar ham bor. Unaqa holatlar ham bo'lishi mumkin. Ko'ryapsizki, baribir ildizi borib o'sha tilni yaxshi bilmaslik, huquqlarni yaxshi bilmaslik, hujjatsiz yurish borib taqalyapti. O'shaning uchun endi albatta chet elda bu o'zini qonun qoidasi bor. Hech biron bir davlat bizi yurtimizda hujjatsiz yursin demaydi. Kichkina e'tirozim bor. Hozir til bilmaydi deb o'ziga yuklab qo'yish ham xato bo'ladi. Davlat tashkiloti darajasida ta'sir mexanizmlari, ya'ni ta'sir mexanizmlari bor. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi, Rossiyadagi Moskva shahridagi vakolatxonasi va vakolatxonani
Rossiyada 16 shahardagi doimiy xodimlari faoliyat yuritadi. Ular nima ishlaydilar? Qoniqarli darajada. Nima ishlaydilar? Men sizga raqamlar keltirishim mumkin. Ular o'sha davlatda, nafaqat Rossiya, butun dunyo bo'yicha agar fuqaromiz qiyin ahvolda qolsa, moddiy yordam berish mumkin, bir martalik. Bu bazaviy hisoblash miqdorini 2 barobarini. To'g'ri kam, lekin 2-3 kunga qaysidir bir sharoitini o'nglab olish kelishi mumkin. Ikkinchi, deylik vaqtincha yashash joyisiz qoldi, yotoq joyisiz qoldi. Uni o'sha hostellarga joylashtiradi. Hostellarning xarajatlari O'zbekiston tomonidan qoplab beriladi. Mana siz ko'rgansiz. Uchinchisi, agar u mehnatga layoqatsiz holat kelib qoldi, sog'lig'ini yo'qotdi yoki bir boshqa masala bo'ldi, uni vatanga qaytarish. Bu ham O'zbekiston tomonidan xarajatlar qoplab beriladi. Oldingi eski tartib bo'yicha faqat mehnat migranti bo'lish kerak. Faqat o'zini qaydir. Shuna holatda bo'lishi mumkin, uni farzand yonida bo'lishi mumkin. Uni farzandi xarajat nima bo'ladi? Yangi tartibga ko'ra, deylik, onasi, otasi, deylik shunaqa ahvolga tushib qolgan bo'lsa, uni voyaga yetmagan farzandi bo'lsa, uni ham xarajatlari O'zbekiston tomonidan qoplab beriladi va O'zbekistonga qaytariladi. Yana bir muhim jihat. Deylik, bitta fuqaramiz og'ir kasal, avariyaga uchradi yoki sog'lig'i yomonlashdi. Uni shunchaki O'zbekistonga qaytarib bo'lmaydi. Uni shifokor nazoratida O'zbekistonga qaytarish kerak bo'ladi. Buni O'zbekistondan o'sha Toshkentdan shifokor uchib boradi o'sha shaharga. O'sha shifokorlarning qo'lidan o'sha bizning fuqaramiz qabul qilib oladi va uni o'sha samolyotda kerak bo'lsa 2 o'rindiqda, 3 o'rindiqda, 4 o'rindiqda uni O'zbekistonga olib kelib, misol uchun shifoxonaga olib kelib berish mumkin. Shunaqa imtiyozlar bor. Endi ish haqini ola olmagan bo'lish mumkin. Misol uchun men sizga bitta raqamni aytishim mumkin. Misol uchun bizda ko'p murojaatlar bo'ladi. O'tgan 2023 yilda 1,700,000 AQSh dollari miqdorida xorijdagi bizning yurtdoshlarimizni ish haqlari o'ndirib berilgan. Bu kichkina summa emas, bilasiz. 2024 yilni mana 2 oy davomida 82,000 AQSh dollari miqdoridagi ish haqlari o'ndirib berilyapti. Bunaqa raqamlar ko'proq keltirishi mumkin. Endi albatta siz hozir qoniqarlimi, talab darajasidami deyapsiz. Endi buni o'sha xalqimiz baho beradi, o'sha migrantlarimiz baho beradi. Lekin biz doimiy ishlayapmiz. Shu ishimizni sifatini yaxshilashga va imkon qadar ko'proq odamga yordam berishga. Imtiyozlar haqida gapirdingiz, o'sha imtiyozlarni faqatgina o'sha 2 minimal okladgina emas, lekin hozir kattagina raqamlar, masalan, avia chiptani shunga o'xshagan katta xarajatlarni qoplaydigan darajadagilar ham mavjud. Bular qanchalik darajada ishlayapti? Umuman bunaqa imtiyozlar, bunaqa tartibga solingan, bu o'sha qonunchilik hujjatlari bilan tartibga solingan. Bular nimalarni o'z ichiga oladi? Mikroqarz degan narsa bor. Bu o'sha fuqaro O'zbekistonda ishga ketmoqchi bo'lsa, o'sha davlatga yetib olish xarajatlari bilan bog'liq, avia chipta xarajatlari bilan bog'liq yoki borib turib shu ishlash huquqini beradigan hujjatlar, misol uchun patent rasmiylashtirish xarajatlari bilan bog'liq, chunki uni boshlang'ich shunaqa mablag'i bo'lmasligi mumkin, u oylik maosh olguncha. Va bunaqa raqamlar ham bor, misol uchun agar raqamlarga e'tibor beradigan bo'lsa, 2024 yilda o'sha mikroqarz olgan o'sha mehnat migrantlarining soni 324 ta yurtdoshimiz olgan ekan. Undan tashqari sug'urta degan narsa bor, bu sug'urta bu fuqaro hisobidan qoplanmas. Misol uchun xorijga fuqaro ishga ketyapti, u davlat tomonidan o'sha fond hisobidan sug'urtalanadi. Demak, fuqaro uchun u o'sha fond uni sug'urta polisiga migrantlarni qo'llab-quvvatlaydigan mana o'sha fond hisobidan qoplab beriladi. Bu ham o'tgan yillarda bu 3 qaltislik bo'yicha sug'urtalangan bo'lsa, mana shu kengaytirilgan hozir 6 yo'nalish bo'yicha migrantlari sog'lig'i, hayoti sug'urtalangan. Yana bitta masalaga to'g'ri kechirasiz, shu yerda bir narsa ketaylik. Mana shu sug'urtani har qanday mehnat muhojiri o'zi borib rasmiylashtirish mumkinmi? Aynan shuni so'rayman. Agar u xorijga ketayotgan bo'lsa, mumkin, chunki nafaqat bu migratsiya agentligiga kelish shart emas. Va bunda shunaqa sug'urta kompaniyalari bilan kelishuvlar bor, o'sha sug'urta kompaniyalariga borib, agar biz bilan kelishuv bo'lgan sug'urta kompaniyasi bo'lsa, demak o'shani ofislaridan sug'urta rasmiylashtirib ketish mumkin. Biz qanaqadir biz xohishimiz, kayfiyatimizga qarab boshqarilmaydi. Misol uchun shunaqa imtiyoz bormi? Qaysi toifadagi insonlar foydalanish mumkin bo'lsa, foydalanishi mumkin. Biz buni targ'ib qilamiz. O'sha fuqarolar bilan uchrashuvlarda, chegaralarda, aeroportlarda qayta-qayta aytamiz. Ayniqsa tanlovlarda aytamizki, siz tanlovdan o'tsangiz, ish beruvchi sizni tanlasa, agar ketadigan bo'lsangiz, sizda mana bunaqa imkoniyatlar bor, mana bunaqa imtiyozlar bor degan gaplar ham aytiladi. Prezident farmonida ko'rmaganman bu joyini. Yo'q deganlar, balkim keyin chiqqandir, bizning xabarimiz yo'q. Mana haqiqatan biz uchun yangilik. Hozir boshqa bir-ikkita imtiyozlar bor, biz ilgari foydalanganmiz.
Yani şu avia chiptalariga, temir yo'l chiptalariga imtiyoz bo'lardi. O'sha 20% miqdorida tushmasam. O'zim shaxsan foydalanganman o'sha migratsiya agentligini bosh binosiga borib. Hozir kunda shu narsa yo'q. Masalan, men ko'rmadim qayta bo'lib turganini. Balkim bular bilmayman, kim biladi. Ya'ni shu narsa to'xtab qoldi. Vazirlikka daxldormi? Farmon muddat tugadimi, men bilmayman. Yo, bu bilasizmi, bu ko'p idoralar bilan bog'liq masala edi. Bu bu masala o'sha Bangladeshdagi resurslar bilan bog'liq. Va o'sha kreditni o'sha beriladigan summalarni qaytish, qaytmaslik masalalari bilan bog'liq masalalar bor. Lekin ko'pchilik foydalangan bu narsa hozir mana mehnat migrantlarining sug'urtasi bor va imtiyozli ularni o'sha qarz olish imkoniyati. Demak, sizda hozir 2023-yil bo'yicha mana shu avia chiptalar bo'yicha imtiyoz olganlar haqida ma'lumot yo'q. Sizda soni yo bormi? Sug'urta bo'yicha. Yo'q, avia chiptalardan bo'yicha. Yo'q. Chiptalar bo'yicha yo'qda mana shu olinmagan. Bu narsa o'sha paytda ishladi. Bilasizmi? Foydalandik, keyin yo'qolib qoldi. Ko'pincha vaziyat shunaqaki, vaziyat shunaqa. Imtiyozli avia chipta yo'q. Bu qonun bilan bog'liqmi? Yo'q, mana men sizga tushuntirib beraman, qarang. Hozir bular ta'kidlayotgan masala o'sha banklarni kredit mablag'larini qaytish masalasi dedilar. Vaziyatga qarab qaror qabul qilinadi, lekin juda zo'r ta'kidladingiz. Bu yerda qaysi vazirlik, qaysi tashkilot tomonidan bu asta-sekinlik bilan unutilgani, qo'shtirnoq ichida unutilganini aniqlash kerak va aniqlab ularga ochiqdan-ochiq so'rovnoma berish kerak. Nima uchun shu belgilangan imtiyozlar bugungi kunda to'xtab qoldi deb. Agar bularni siz aytganingizdek raqamlar bilan tasdiqlab, misol uchun bank, Markaziy bank raqamlar bilan mana buncha biz imtiyoz berdik, kredit berdik, lekin bundan shunchasi qaytmadi degan asos bilan agar bu narsa to'xtatiladigan bo'lsa qabul qilish kerak. Yoki bo'lmasa umumiy so'zlar bilan buni bahona qilib turib to'xtatiladigan bo'lsa bu zararli bo'ladi. Bobur aka, u masalan qaytarilmagan taqdirda ham u bank prezident farmonida yozilgan narsani o'zini xohishi bilan to'xtata oladimi? Shunaqa vakolati bormi degan savolda. U to'xtatish uchun prezident apparatga chiqish kerak, administratsiyaga chiqish kerak, ular ko'rib chiqish kerak, u farmonda ma'lum bir o'sha bandini to'xtatish kerak. Ya'ni prezidentni kimgadir davlat tashkilotlariga buyruq bersa, vazifa qo'ysaki, biroma tashkilot o'zini bir statistikasidan, tahlildan kelib chiqib, kechirasizlar, bunga bizni pulimiz yo'q ekan yoki boshqa deb to'xtatib qo'yishga haqqi bormi degan savol bor. Botirjon, mana hozir men endi imtiyozlarga o'tib ketdik, lekin o'sha muammolar masalasida bo'lakka bir narsa bordi. Aslida Tashqi ishlar vazirligini juda katta imkoniyatlari bor. O'zi aslida chetdagi O'zbekiston fuqarolarini huquqlarini himoya qilish bo'yicha eng asosiy tashkilot mas'ul Tashqi ishlar vazirligi. Lekin negadir mana shu mustaqil bo'lgandan beri mana shu tashkilot shu yo'nalishda deyarli qanday desa bo'ladi, shu yo'nalishga ixtisoslashmagan. Masalan, shu men Rossiyada eng dozar bo'lgan muammo. Politsiya tomonidan reydlar, juda ham ko'p vatandoshlarimiz huquqlarini payvon qilinishi, ularning tahqirlanishi boshqa. Shu paytda biror O'zbekiston fuqarosini noqonuniy politsiya xodimi politsiya bo'limiga olib borib qamab qo'ydi. 3 soatdan ko'p ishlashga haqqi yo'q, ha? Ushlab turibdi. Kim u yerlarni huquqini himoya qilish kerak? Kim so'rash kerak? U yerda elchixona, mana konsullar, Tashqi ishlar vazirligi. Endi savol tug'iladiki, o'sha elchixonada shu ish bilan shug'ullanadigan xodim bormi degan savol tug'iladi. Tizimli emas, 1-2 marta tug'iladi, shug'ullanadigan odam bormi degan savolni ham bersiz, yo'q bo'lib chiqadi. Chunki konsullikning asosiy vazifasi viza berish, vatanga qarshi guvohnomasini berish, zagranpasport berish, shunaqa ishlar bilan. Ya'ni ular hali nimaga o'ylab pasport so'rganlarni qo'ygan. Shu bilan shug'ullanadi. Lekin mana qonga kimdir farzand olib qo'yyapti, tortib olyapti. Men o'zim qatnashganman shunaqa ishlarda. Mana shunaqangi holatlarda bilasizmi qachon ular shug'ullanadi? Qachonki biz BBC orqali, Ozodlik orqali ommaviy axborotga chiqib, to'plam qilib shov-shuv bo'lgandan keyin Toshkentdan telefon bo'lib, bunga qararing degandan keyin borib shug'ullanadi. Boshqa savollar bor. Men biz ko'p ko'taramiz. Masalan, uchun o'sha elchixonalardagi, konsullik bo'limlardagi xizmatlar narxi narxdan bosib bo'yicha. O'sha vatanga qaytish guvohnomasini juda ham qimmatli, $55 turadi. Bu haqda gapirganmiz, men eshitdim. Bir parcha qog'oz turadi-da shu narsa. O'zbekistonda mana Toshkentda hozir 340 ming turadigan xorijga chiqish pasporti elchixonaga borganda bilasizmi qanday? $170 keladi. U nimadan o'qimlaganki bu narx o'shib ketyapti, bir necha barobar degan savol bordi. Qayerdan bunaqa savol narx kelyapti degan savol bor. Ya'ni u yerda yana talab qilinadigan hujjatlarni ro'yxatini ko'rsangiz. Misol uchun harbiy biletni asl nusxasi talab qilinadi. Bu hozirgi bir
Haligi elektronlashgan, rivojlangan bizda mana nahotki ichki ishlar vazirligida ma'lumot yo'q, falon O'zbekiston fuqarosini harbiy bileti bormi yo'qmi tizim degan narsa ma'lum. Nimaga u Rossiyaga o'z bilan O'zbekistonga ketyapti turib, o'zi bilan shu hujjatni asl nusxasini olib ketish kerak. Nega? Mana u bazada yo'qmi shu ma'lumot. Hozir shunday bo'lib qoldiki, mana bular ilgari yo'q edi-da. Mana shu men ko'p qaytaryapman. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligini vakolatxonalar ochilgandan keyin konsullik bo'limlari hamma yelkasidagi yukni bularga topshirdi. Har qanday fuqaro kelsa, migratsiya agentligiga bor jo'natib qo'yadi. Xo'p, vakolatlar ham topshirildimi? Yo'q, vakolat topilgani yo'qdi. Gap shundaydi. Mana bular aytsa, vakolat topilmagan hech qanaqang. Endi bizda umuman olganda o'sha xorijdagi konsullik idoralari, elchixonalar bilan kommunikatsiya bor, ular bizga yordam beradi, bu muloqot bor. Endi albatta tizimda ayrim bir muammolar bor. Mana shu bekorga bu gaplarni gapirmayapsiz, tanqid qilmayapsiz, chunki muammoning o'zi bor. Bu haligi bilasizmi, mana Moskvaga borganda ko'rganman, biz Moskva katta shahar. Moskvada bitta joyda bir murojaat bo'lsa, deylik bizning vakillarimiz. Hali tribandlikdan boraman desa 2-3 soat vaqt kerak bo'ladi. O'z bilasiz. Uni bartaraf qilishga qanchadir vaqt kerak bo'ladi. Agar o'sha kunni ichida yana bir murojaat bo'lsa, shu bilan kun kech bo'ladi. Shunaqa muammolar ham bor-da. Elchilar albatta ularni vakolati, imtiyozi, salohiyati juda katta, lekin ular faqatgina O'zbekistonning rasmiy vakili bo'lishi kerak emas. Xuddi siz aytganingizdek, biror bir qorohol bo'lgan holatda albatta o'sha o'zini har bitta vatandoshi uchun jon kuydirish kerak bo'ladi va buni faqatgina jamiyat vakillari biz emas, siz ham talab qilishingiz kerak. Bizning vakolatimiz emas, biz bunga mas'ul emasmiz degan yondashuv. Yo'q, bizda unda yondashuv yo'q. Bizda unda yondashuv yo'q. Biz kerak bo'lsa, qaysidir muammoni uchi vakolatda qaysi idoraga tegishli bo'lsa, albatta unga muloqotga chiqamiz, iltimos qilamiz. Muhimi shu odamlarga yordam berish. Uni misol uchun shu tezroq misol uchun hattoki bizda hali odam savdosi qurbonimi deydi. Uni bilasiz, odam savdosi qurboni bo'lish uchun hali huquq tartibot idoralari huquqiy baho berish kerak. Uni kutib o'tirishga bizda vaqt yo'q. Biz qaysi tashkilotlar bilan nima yordam kerak bo'lsa, imkon darajasida shu fuqaroga yordam berish, uni vatanga qaytarish choralarini ko'ramiz. Bobur aka, bunday masala. Shu bir qancha muammolar borki, mana shu muammo bilan qaysi organ shug'ullanishga degan savolga javob yo'q. Misol uchun, Rossiyada hozirgi kunda o'tkali ichki ishlar vazirining o'rinbosarining bergan ma'lumotiga ko'ra 800 mingdan ortiq chet el fuqarosi Rossiyaga kirish taqiq qo'yilgan. Ya'ni zaprit deydi odamlarimiz. Deportatsiya bo'lgan, ma'lum bir ma'muriy jihatdan zaprit qo'yilgan. Bu salmoqli miqdori o'zbekistonliklar. Bir necha 100 ming o'zbekistonlikka zaprit qo'yilgan. Endi mana shu yerda 2021 yilda avgustda bo'ldi va o'tgan yili aprelda bo'ldi. Ikki marta O'zbekiston fuqarolariga nisbatan norasmiy amnistiya bo'ldi. Nega norasmiydi? Hujjati yo'q rasmiy, lekin 100 minglab vatandoshlarimizni shunaqangi ta'qib bekor qilingan chegarada. Endi mana shu narsa rasman e'lon qilingani yo'q, na hujjati, na boshqasi. Shunga o'xshagan, mana shunga o'xshagan ishlar bilan kim shug'ullanish kerak degan savol bor. Bu elchixona shug'ullanadimi, migratsiyaga kelgan shug'ullanadimi? Tayga yetish kerak edi, chunki elchixonaning xabari bor undan. Chunki bir marta elchixonani o'sha Moskvadagi elchixonani rasmiy sahifasida Facebookda qo'yilgan bu narsa. Ha, Rossiyaning hech qaysi ommaviy vositasida yoki davlat tashkilotining sayti berilmagan. Biz haligi xususiy portal sifatida o'zimiz tayga etib e'lon qildik. Mana bu moddalar bo'yicha O'zbekiston va Tojikiston fuqarolariga amnistiya bo'ldi, tekshirib olinglar deb turib. Bu kimni vazifasi edi degan savol tug'iladi, chunki 100 ming odamga agar zapit ochilsa, bu degani O'zbekistondagi bir 300 ming 400 ming odamga aloqasi bor narsada, katta miqdordagi odamlarni taqdiriga, daromadiga ta'sir qiladigan narsa. Bu bilan kim qiziqadi, kim shug'ullanadi, kim tayyor etadi? Chunki men rasmiy mas'ullar bilan gaplashganman, Mehnat vazirligi bilan. Xabar yo'q bundan. Biz aytamiz, shunaqa bor, tekshirib ko'ringlar deb aytamiz, ularda xabar yo'q. Yana boshqa narsa bor. Mana prezident o'sha pandemiya paytida ham. Mana hozir ham oktyabrda Rossiya migratsiya qonunchiligida yengilliklar bo'lyapti. Bir qancha har xil yo'nalishlar bo'yicha. Mana shu yengilliklar joylarda ishlamayapti. Masalan, uchun ma'lum bir rayonlarda, viloyatlarda ishlamayapti. Bu narsani ishlatishimiz kerak, chunki vatandoshlarimiz foydalanishi kerak bundan. Ha, buni biz qanday qilamiz? Kim orqali qilamiz? Kim orqali mana shu Rossiya Ishlar vazirligi chiqib, o'g'ayni seni joylardagi xodimlaring sen chiqargan buyruqni bajarmayapti deb aytadi. Kim aytadi buni? Migratsiyaga aytadimi? Elchixona aytadimi? Tushunyapsizmi? Shu bilan shug'ullanadigan mana shu sohani egasi yo'q. Bitta ishlab uy ololmaydi-da, sabab shu xorijga chiqib, misol uchun men o'zimdan bilaman, opacham mana turmushi bo'lmagan, nima qilib turib, turmushidan ajragandan keyin ikki bolasini, ikki farzandini menga tashab, xorijga chiqib, ishlab
ishlagan oyliklarini menga jo'natib, biz ular pullarini yig'ib, qo'liga topshirib, u keyin uy sotib oldi. Hunar bo'lish kerak, tilni bilish kerak birinchi o'rinda. Shu chet elga chiqib ketyapti, shu Kanadaga, Amerikaga. Iloji bo'lsa chet elga chiqib, hozir kishi yo'q, O'zbekistonda ko'ryapsiz, ko'rsa, mashina bo'lyapsiz. Ko'proq O'zbekistonda ishsizlarni ish bilan ta'minlash kerak-da, oyligini ko'tarish kerak-da. Shu agar O'zbekistonda ish bo'lsa, oylik zo'r bo'lsa, hech kim chiqmaydi ko'chaga. Hech kim tashqariga chiqib, otin bola chaqani sog'inib, tanta dard toshirib, kasal bo'lishni xohlamaydi. Men o'sha hozir Instagram pasportni olishda muammo bo'lyapti-da. Uzoq vaqt kutilyapti. O'sha hozir o'zimning nimaga qidagi o'qishga borishim kerak, pasportim bir oydan oshib bo'lib ketdi, chiqmadi. Chunki bu yerda hozir masalan qorin to'yg'izish, yeb ichish nima amalmisan. Lekin yangi ro'zg'or qilgan paytlarim borganman. Uy ko'targanman, nima qilganman, yig'ib uyga ishlatganman-da. Biz taraflarda ayniqsa kim uchun borishadi, o'zim ham borib kelganman. Tyumenda bo'lganman o'zim, Moskvada bo'lganman. Men shu o'zimiz Rossiyaga Tyumenga borishim kerak o'zi aslida. 2 million, 3 million oyda ishlasa chiqib oladi bergan. Buyoqda oziqlardi, oziqlardi, hozir kerak emas u. Agar men xorijda bo'lsa, umuman bormaydi. O'zbekistonni qo'ymasin. Bormaydi xorijga, umuman bormaydi. Tepani to'lovi ko'p. Soliqlarni nazarda tutyapsiz. Yana? Yana qanaqa cheklov? Ko'p joylarda tillar til so'raydi, ko'p odam til bilmaydi. Til darajalari nima yo'q. Maosh yetmayapti odamlarga. Maosh ham Bütünle bulunmam, başka sebep görmüyorum ya. Yaşasın için, iyi kuruşsun, yakışın yerleri kitap da mı? Bana şu üçün adam yerde. Doğumda bu Rusya'da işliydiler. Bu devlet, devlet işte iş miydi ular? Adı stroykada, bina kuruş, naka. Peki manımca, eğer mütehassisliğiniz yakışı bulsa, kasbizde yakışı bulsa, şu anda hem işleşmesi mümkün. Lekin eğer bir yolda sen kıynalıp basınız, ben hemen kimse gerek. Oyli kemliği sebep, katta gülabem ama şu oyliydi. Başka, bu yolda top işi yakışı, Özbekistan'da kemli. Ya hoklamayayım, hiç kasım var şimdi. Boş kalaya hoklamayayım. Nimaga xohlamaysiz? Musofirchilikda endi. Musofirchilik bilasizmi, qattiq bo'ladi. Diploma bo'lsa, qo'lida kasb hunari bo'lsa, til bilsa borsa bo'ladi. Til bilmaganlarga noto'g'ri. Agar biz haqiqatdan ham o'sha bular odamlar ko'pchilik aytayaptiki, mana ish haqlari kamligi, oylik kam bo'lyapti. Inflyatsiya baland. Hozirgi kunda anasi Toshkent shahrida oson emas o'sha oylik bir olib turib, shuni yetkazib ishlash, bola chaqani boqish. Ya'ni mana shu o'zimizdagi ish o'rinlari bor bo'lsa ham, ish haqi oylik kamligi, inflyatsiya yuqoriligi, balkim tadbirkorlik bilan qilish bilan muammolar, bir qancha o'sha hali ham qolib ketgan ba'zi bir qarorlar, cheklovlar borligi. Shunga o'xshagan narsalar bizda iqtisodiyotimizni aholimiz bilan teng ravishda rivojlanishga yo'l qo'ymayapti. Biz har xil misol uchun bir bahona qilishimiz mumkin, aholimiz ko'p, boshqa deyish mumkin, lekin agar boshqa davlatlar bilan solishtirib ko'rsak, mana Qozog'iston, qo'shni Qozog'istonda biz bilan teng mustaqil bo'lgan, lekin men shuncha yil Rossiyada yurib, birorta bir Qozog'iston fuqarosini mehnat muhojiri sifatida ko'rganim yo'q-da. Talaba sifatida yuribdi, tadbirkor sifatida yuribdi, lekin mehnat muhojiri bo'lib yurgani yo'q. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, baribir mana shu migratsiya bu natija. Albatta, buni migratsiyani qanday tartibga solish, qanday yengillashtirish, ularni xulon qilmoq haqida gapirish mumkin, lekin borib-borib baribir o'sha asosiy asos O'zbekistonda ish o'rinlarini yaratish. O'zimizda o'sha imkoniyatlarni yaratish, tadbirkorlarni ishlashga xalaqit bermasdik, yengillashtirish. Kerak bo'lsa, mana biz ko'p aytamiz, o'sha chetda yurgan vatandoshlarimizni ham tadbirkorlik bilan shug'ullanishga imkon yaratish. Masalan, elchixonalarning vazifalaridan bittasi bo'lishi kerakki, u yoqda ham yurgan vatandoshlarimiz tadbirkorlik bilan shug'ullansin. Shunga bir yo'l ochaylik, ularga qanaqa yengilliklar qilaylik, gaplashib beraylik, yo'l ochib beraylik, shunga o'xshagan narsa. O'zi migrant bu hech kimga ma'lumcha havas emas. Ko'pchilik bir maqsad bilan, bir reja bilan boradi. Asosan baribir shu tirikchilik, pul topaman deb boradi. Misol uchun bu yerda bir tirikchilik manbai bo'lishi mumkin, lekin uni ehtiyojlarini qondirmaydigan darajada pastroq bo'lishi mumkin. Yoki umuman majbur boradi. Misol uchun biz pandemiya payti ko'rganmiz, chegaralar yopiq payti hattoki.
shunchalik bir qo'rquv, kasallik, misol uchun yo'qib o'ladi degan paytlarda ham insonlar ketganini ko'rganmiz. Misol uchun men uncha ta'sirlanganman. Bu oson narsa emas, shu oilamni boqaman, men erkak kishiman. Boshqa iloji yo'q, shu hamma narsani yelkasiga olib, bo'yniga olib ketgan insonlarni ko'rganmiz. Endi minus tomonlari albatta bu oylab, yillab farzandlaridan, ota-onasidan, qarindosh-urug'dan to'y maraka bo'lmay ketadi. Lekin bu narsani o'zgartirish mumkinmi degan savolga faqat o'sha odam albatta harakat qilish kerakki, ertaga yana 15-20 yildan keyin farzandlari ham shuni orqasidan izidan migrant bo'lib bormasin. Demak, topayotgan pulini kammi, ko'pmi, shu farzandlarining kelajagini, ertaga taqdirini o'zgartirishiga azgincha sarmoya qilsa, men o'ylaymanki, bu qaysidir ma'noda o'zini yordamini beradi, vaziyatni o'zgartirishga yordamini beradi. Migratsiya darajasi sonlar, raqamlar darajasida asta sekinlik bilan pasayib borayotgani meni xursand qildi.